Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Saval, Abu Hanife rahimahullah mezheplerde, yoki üçünün sözlerde, haram maldan sadaka kigen insan kafir buladı, degen gap bor mu edibdiler. Şimdi bana bu meseleni kimdir aytgan şekillik, lekin aslida ahli sünne vel cemaa itikadıda, insan haramdan sadaka kılışı bilen kafir bulup kalmaydı. Belki gohida haramni sadaqa qilish ham kerak bo'ladi. Chunki haromdan topilgan narsalar, masalan o'g'irlik molimi yoki harom pul bilan ishlab topilgan pullarmi, inson anularni aslida egalarini topsa qaytarish kerak. O'g'irlagan narsa egasiga qaytaradi, tortib olgan narsasini egasiga qaytaradi. Agar shularni topolmasa egalarini sadaqa qilish kerak bo'ladi uning nomidan. Mana bu aslida Abu Hanifaning o'zlari mazhabida ham boshqa mazhablarda ham mana bu fatvo bor. Inson yo'qolgan shunaqa egasi topilmagan mollarni o'shaning egasining nomidan sadaqa qilib yuboradi. Chunki o'ziga olib o'tirgandan o'sha yaxshi uning nomiga bir ajr bo'ladi. Musulmonlarga foyda bo'ladi. Bu hech qanaqa kufr bo'lmaydi. Endi ikkinchi ko'rinishdagi sadaqa bo'lsa, ya'ni haromdan pul topib egasiga qaytarmasdan sadaqa qilyapti. Mana bu inson albatta gunohkor bo'ladi qilayotgan sadaqasi uchun. Nega? Chunki birinchidan Allohning hukmiga go'yoki bir nazar pisam qilmagandek bo'lib qoladi. Ya'ni haromdan qilyapman va kerak bo'lsa haromdan qilib seni yo'lingga ishlataveraman mana degandek bo'lib qoladi. Shuning uchun ehtimol o'ylashgan bu kofir bo'ladi. Haqiqatan bu narsa aslida Mulla Ali Qori Hanafi mazhabidan u kishi Mirqot kitobida zikr qilganlar haromdan mol topib sadaqa qilish gunoh degan. Va gunohni gunoh bilan o'chirilmaydi degan. Ya'ni inson sadaqa qilsa shu gunohini yuvish uchun sadaqa qiladi-da. Bu gunohni yuvish uchun gunoh bilan o'chiradimi? Haromdan mol topib xuddiki bu kiyimimga bir najosat tegib qoldi deb uni bir siydik bilan yuvayotgan odamga o'xshaydi. Bu gunohkorligiga gunohkorligini ziyoda qilyapti. Mulla Ali Qori shunday aytganlar, hatto ba'zi ulamolarimiz aytganki, harom mol bilan sadaqa qilgan inson agar shu harom molida savob bo'ladi desa kofir bo'ladi degan. Agar shuni faqir haromligini bilib turib unga duo qilib qo'ysa, jazakalloh xayr deb faqir ham kofir bo'ladi degan. Bu yerda birinchidan Mulla Ali Qori buni kim aytganini aytmagan. Ba'zi ulamolarimiz aytganki, deyapti. Bu narsa endi olinmaydi aslida. Chunki kim u ba'zi ulamolarimiz? Bu tayin qilib aytilishligi kerak. Ya'ni shunchaki ba'zi ulamolarimiz degani bilan bu narsada demak bor ekan haqiqatdan shunday deganlar degan gap chiqib qolavermaydi. Ikkinchidan bu kishi aytgan gapni ham qaraylik. Haqiqatdan shunday degan ulamolar bo'lsa ham buni ham to'g'ri tushunsak bo'ladi. Hozir aytayaptiki, agar harom molni sadaqa qilsa-da savob bo'ladi desa, ana bu o'ynash bo'lib qoladi haqiqatdan ham. Savob bo'ladi. Harom narsani savob bo'ladi desa, yoki faqir odam ham shuni haromdan sadaqa qilayotganini bilib turib, insonning haqqiga duo qilib, Alloh sendan rozi bo'lsin desa, Alloh harom ish qilib turgan insondan rozi bo'ladi. Go'yoki shu bilan bir mazhari qilgandek bo'lib qoladi. Shu jihatdan aytishgan. Lekin haromdan sadaqa qilganini o'zi bilan inson kofir bo'lib qolmaydi, gunohkor bo'ladi. Balki yuqorida aytganimizdek egasi topilmasa uni sadaqa qilish ham kerak bo'ladi. Vallohu a'lam.